Sizlar bilan sumkalarimni birdan 10gacha baholab, обзор qilamiz. Ketdi. Давай, nechta sumkam borligini sanab turing, kommentariyada yozib ketasiz, okey? Oqlar. Yesalaga birdan 10gacha bo'ladigan bo'lsa, 7 qo'yaman, chunki bu mani eng yomon ko'rgan бывший o'rtog'imda ham buni sal туфта varianti bor. O'shaning uchun ham 7. Ну, bu menga yoqadi, но sal semiz bo'lganligi uchun o'rtacha. Bunga ham 7 qo'yamiz. Синий sumkalarimdan birinchisi, bunga birdan 10 bo'ladigan bo'lsa, 100 qo'yaman, chunki juda ko'p joyda buni jigarrangga ham tushirib, или синий ga ham tushirib, o'zi просто menga qulay qanaqadir, bu menga yoqadi. O'shaning uchun 100. Ikkinchisi bo'lsa Zara. Ну, bunga hali taqib ko'rmaganman buni. Bunga birdan 10 gacha bo'lsa, mayli, 8 qo'yaylik. Chunki qanaqadir bu menga o'rtacha, bilmadim. Yo'q, buni hali bir marta ham taqib ko'rmaganman. Ну, bunga birdan 10 gacha mayli qo'yamiz 9. Chunki sal kichkinaligi, sal bundoqroq bo'lganda хотя бы zo'r bo'lardi. Kichkinaligi sal yoqmaydi. Ну, lekin o'zi просто так шикарный narsa. Sumka ham bilasizlar, trend bo'lgan edi. Ну, buni ham bir marta taqdim. Bu ham zo'r, materiali чёткий. Ну, birdan 10 gacha bo'ladigan bo'lsa, 8 qo'yamiz. Chunki o'zi menga katta sumka уже yoqmaydigan bo'lib qolgan. И bilmadim, qanaqadir katta sumka yoqtirmaydigan bo'lib qolganman. 8 qo'yamiz. A bu menga juda ham yoqadi. Birdan 10 gacha baholaydigan bo'lsak, 10 qo'yaman. Chunki o'zim sevib заказ qilganman, lekin hali bir marta ham ko'chaga taqib ko'rmadim. Taqmadim. Yo'q, taqmadim. Oyligim-ku birdan 10gacha 100 emas, 1000 emas. Man bunaqa qo'yib, pisht, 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 pisht qo'yaman. Bilmadim, qanaqadir rangi вообще сочный, бордовый buniki yaltillab turadi. И bundoq qilganda ham chiroyli. Rosa yoqadi menga. Oq sumkalarimdan mana buni qolib ketibdi. Bu ham kichkinaligi zo'r. Ana pomada-mamadalarni solib yurishga. Buni ham ko'p taqqanman, ko'p narsalarim bilan taqqanman. Bunga birdan 10gacha 100 qo'yamiz. Qizdan заказ qildiruvdim. O'zlari to'qiydilar u narsani. Xo'p, xullas, menga juda ham yoqqan, lekin hali tutishga ulgurmadim. Birdan 10gacha, конечно, 10 qo'yaman. O'zimga juda ham yoqqan edi, o'shaning uchun aytuvdim. Shuncha narsa olib qo'yaman, lekin bittasini ishlatishga ulgurmayman. Boradigan joyim yo'q desam turib olib. Xo'p, xullas, bunga ham birdan 10gacha 100 qo'yamiz. Yo'q, 100 ko'proq. 50 deylik, mayli. Lekin menga yoqadi, chiroyli. Maktabga tutsam bo'larmikin? Sharavara bo'lib ketarmikinman? Voyda, sumkam tugab qoldi. Xullas, bizani videomiz tugadi. Bo'lsa, like bosib, menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr.